Bo'lsangiz ko'tarib turing. Yo'q, turing, mana bu yerga suyaning. Qayerga? Mana bu yerga suyaning, mana bu yoqqa. Shundoqmi? Yo'q. Bundoq qiling. Yo'q, mana qarab turing. Bu yoqqa qarab turing. Oy! Bu yoqqa qilamiz. Yarmini bu yoqqa qilamiz. Yuzga olib qo'ying. Sochingiz. Chiroyli bo'lyaptimi? Zo'r bo'lyapti-ku deydi. Zo'r-ku. Zo'r bo'lyapti deydi. Cho'tka qilib qo'ying. Adalanki mana shunaqa qilib zo'r deydi adalankini. Qizlarniki chiroyli deydi. Shunday. So'zincham yo'q. Yaxshi. Sen qayerdan o'rgangansan bunaqa ishlarni? A? Bilaman, nima? Qayerdan bilasan? A? Bilaman, nima? Qara, zo'r zo'r qilib qo'yasan sochimni. Hech kim bunaqa qilolmaydi. Qayerdan o'rganib olgansan? A? O'rganganman-da. Doding o'rgatganmilar? Yo'q, menga o'rgatmagan. O'rgatmagan. Qayerdan bilasan bo'lmasam? Ko'zingizni yumib turing. Bitlarni eshitib ko'raman. To'kilib ketmasin bitlarim. Nega? Nega? O'ziga? Mana shunaqa yaxshimi? Anaqa o'zingiz ko'ring. Cho'tki, cho'tki. Senga yoqsa bo'ldi. Yoqyaptimi senga, zo'rmi? O'zingiz qiling. Shu qildim. Mana tez kesa oldingizmi? Hmm. Nega? Shuning pichoq o'ynamang. Xo'p, Pichoq o'ynagan sari kesib olasiz. Xo'p. Endi. Bo'ldimi? Bo'lmadi, jim turing. Ko'zingiz ko'mab turing. Xo'p. Sabr qilib turing. Ozginadan keyin bo'ladi. Qanchadan keyin bo'ladi? Voy! Azing Shahlo ham mani. Shahlo при чём? Shahloda nima ayb? Bilmayman. Shahloni olib kelmasam bo'lmaydi. Nima qiladi Shahlo?